bir joyda diniy idora nodavlat tashkilot, diniy idoraning davlat tashkilotlariga gapi o'tishligi ya'ni kutiladigan ko'zda tutilgan narsa emas. Nodavlat tashkilot bu, musulmonlarning diniy idorasi bu. Dedim. Boshqa bir joyda, boshqa bir suhbatda diniy qo'mita davlat tashkiloti, rasmiy vazirlar mahkamasiga qaraydi degan gapim ham bor. Ikkalasi ham to'g'ri gap. Endi diniy idora bilan diniy qo'mitaning farqiga bormaydigan bolalar ikkalasini yonma-yon qo'yib qo'yib, mana ikki xil gapirdi. Bitta gapda tura olgani yo'q qilib tarqatishyapti. Bunday vaziyatlarda qanday tushuntirasiz ularga? Diniy idora bilan diniy qo'mitaning farqiga bormayapti. Diniy qo'mita bilan diniy idorani farqiga bormaydi o'zi. Lekin bizni gapimizni kesib mana ikki xil gapiryapti. Bir joyda davlat idorasi, bir joyda nodavlat deyapti, deyapti. Shun tagiga sizdan xafa bo'ldim deganlar bor. Qanaqa tushuntiramiz unga? Kecha ham gaplashgan kishimiz bilmas ekanlar. Nimaga unaqa deyapsiz? Bir payt bir joyda diniy idorani davlat dedingiz, bir joyda nodavlat dedingiz, ikki xil gapirdingiz dedi. Kecha telefondagi bola. Men aytdim, u diniy idora bilan diniy qo'mita mutlaqo boshqa tashkilot. Diniy qo'mita O'zbekistondagi barcha dinlarning tepasidan nazorat qilib turadigan qo'mita u. Ularning huquqlarini himoya qiladi, ular haqida tushgan savollarga javob beradi. Ulardan kelgan, ya'ni badiiy adabiyot asarlar, kitoblar chiqariladigan bo'lsa, ekspertiza qiladi. Bu bir qancha ishi bor uni. U vazirlar mahkamasiga qaraydi, davlat tashkiloti u. Dini idora bo'lsa, u musulmonlar, O'zbekistondagi musulmonlarning dini idorasi. Buni nodavlat tashkilot deyiladi. Buni farqiga bormaganlarga endi nimani tushuntira olamiz? Qiyin masala, birodarlar, qiyin. وانتشت روحي